Bo'ldi. Endi egasini duosini olamiz. Ha, mayli. Ha, tekshirdingmi? Ha, tekshirdim, hammasi joyida. Nima dedi? Qovog'ingdan qor yog'yapti. Usta buva, tushunmayman-da. Hammani aytgan ishini qilib bersam. 10 yildan beri siz bilanman. Odamlar olib kelgan narsasini men ham qilib beraman. Lekin haligacha hamma mani shogird, shogird deydi. Ha, sanga ham qiyin. Ye, assalomu alaykum. E, va alaykum assalom. Ya, assalomu alaykum. Ye, va alaykum assalom. Shogird, qalaysan? Ha, keling Ulug'bek aka. E, usta, mashtifal yonmayapti-de. Bir, ha, shogird bilan ko'rib berasizlar mana. Bilatishga. Bo'ldi aka. Rahmat. Ertaga kelaman bo'lmasa. Sog' bo'linglar. Qani olib kechi. Tefalni usta. Buni nima qilamiz endi? Qanaqa instrument olib chiqay? Отвертка, паяльник. Usta nima olib chiqiy demaydi. Ko'radida, o'shanga qarab instrument olib chiqadi. Tushundingmi? Shogird?